Assalomu alaykum, xormanglar, hammaga salom. Sizlarga bugun oshchi master klassini ko'rsataman, yeyishga master klass ko'rsataman. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz qaynoq choyni quyib olamiz. Ikkinchi bo'lib, Samarqandga borib kelish shart emas, shu chitirga kelsanglar bor. Anzurni ochamiz. Anzurni olib, bismillah. Mana bunaqa qilib, tozalari bedana tuxumli qolmay qopti. Chunki oshimiz juda ham zo'r ketyapti. Kelib bitta yeb ko'rsanglar, mazza qilib olasizlar. Osh bilan lekin ketadigan mana bunaqa salatlar bormi? Rostagasi master klass bu. Juda ham mazali. Kelsanglar mazza qilib ketasizlar. Hamma narsa xalaperi, malaperi, ikra. Bir 35 xil assortimentimiz bor osh bilan yeyishga. Lekin oshni o'zini bizdan yemasanglar bo'lmaydi, buni ko'ryapsizlar. Hammasi mesniy go'shtlarga bo'ladi, mesniy. Xullas chitirga kelsanglar, hamda sovuq kunlarda qizdirib yuboradigan ovqatlarimiz ham baliq, shashlik, osh, posh, hammasi somsa, pomsa, moshxo'rda, tez kunlarda shilpildoy ham bo'ladi. Norini ham qilib qo'ydik mana. Sizlar kelib ovqatlanib ketsanglar biz xursand bo'lamiz.